bor ekanlar. Bugun Realtiyaga juda ham ko'p reklamaga qo'ygan Realtiyaga gilosimizni 10-may sanasida terishni boshladik. Olib keldik ko'rsatamiz. Opalarimiz mehnatiga ham lag bosib o'tasizlar. 30 gradus issiqda giloslar uzilyapti. Uzilmagan joyini ko'rsating. Hosil olishiga bitta baho berasizlar. Bu Xitoyda, boshqa joyda videosi emas. Bu O'zbekiston Farg'ona Quvasoyda bo'lyapti. Mana gilos. Kalibri 28-32 gacha chiqadi. Eksportga ponni ketadi, xudo xolasa. Boqilaman degan akalar shu giloslarga o'tish tavsiya qilamiz. Chunki valovoy gilos o'zini o'zi changlamaydi. Bu giloslar o'zini o'zi changlaydi. Siz vaqt yo'qotmaysiz, yutqizmaysiz. Tezroq daromadga kirib, sarflagan pulingizni, boqqa sarflagan pulingizni boshqaga chiqarib beradi. Mana gilos. Ko'rsating. Telefon raqamimizni qo'yib ketamiz. Bemalol ko'chatiga zakaz berishlari mumkin. Bog'da kelib ko'raman degan akalar bo'lsa, pastdagi nomerga aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar, bizni kuzatib boringlar.